Xabaringiz bor, yoshlarning talab va ehtiyojlarini o'rganish, ularga yangi imkoniyatlar yaratish maqsadida mahallalarda ertangi kun egalari bilan ishlashning yangi tizimi ishga tushirildi. Ayni paytda har bir quyi bug'undagi yoshlar yetakchilari o'z faoliyatining asosiy yo'nalishlarini belgilab olib, amaliy ishlarga kirishgan. Toshkent viloyatining Quyi Chirchiq tumanidan tayyorlangan lavhamiz aynan shu mavzuda. Shaharcha maydoniga 5ta mahalla aholisi yoshlar jam bo'lishdi. Qayd etilishicha, shaharcha yoshlari sportning boks, kurash yo'nalishlari bo'yicha o'tkaziladigan musobaqalarda muntazam ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallab kelishadi. Mazkur tadbirlar o'g'il-qizlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga, yangi maqsadlar sari olg'a qadam tashlashga undadi. Davronbek Abdurahmonov joriy yilning yanvar oyidan beri Ibrat mahallasining yoshlar yetakchisi sifatida faoliyat olib bormoqda. Xalqaro turnirlar g'olibi, sport ustasi bo'lgan Davronbekning rejalari bisyor. Mahallamızda 18 ta ko'chamiz bor, 529 ta xonadon, shulardan 589 ta oilamiz bor. Bugun yoshlarimiz soni 549 ta, shulardan 52 tasi ishsiz. 12 kishimiz hunarmandchilik kasb hunar bo'yicha o'qishga jo'natildi. Mahallamizdan yaxshi-yaxshi chempionlar ilmdan, kitobxonlikdan, mehnatdan yaxshi yoshlarimiz bor, faqat ularga to'g'ri yo'l ko'rsatib bilishimiz kerak. Tadbirda harbiylarning chiqishlari, sport musobaqalari ko'pchilikka manzur bo'ldi. O'tkazilayotgan bu tadbirimizda harbiylarning chiqishi juda ham yoqdi. To'g'risi aytsam, bular harbiylar namuna bo'la oladi har qanday odamga. Harbiylarga juda ham havasim keldi. Ularni o'zlarini tutishiga, baquvvatligiga o'zimga niyat qilib qo'ydimki, shu harbiy bo'lishni. Eng asosiysi, yoshlar o'zlaridagi mardlik, qat'iyatlilik, intizom, mamlakat sarhadlari muqaddas ekanligi haqidagi tushunchalarni yana bir bor mustahkamladilar. Tashkil etilgan turli musobaqalarda faol ishtirok etdilar.